Haqiqiy ishqvoz bo'larki, tomosha qilib o'tiradi. Biror joyda petnos yo'q. Qo'chqor o'ta ham tekiz narsa, aka. Rangi ham toza ekan-da. Assalomu alaykum Farhod Tuz kanalining ashaddiy obunachilari, soliq ishqibozlari. Juda ko'p obunachilarimiz har birta videoda Farhod jon, bu soliqlardan so'yibcha qiling, soliq olib kelaylik. Juda ko'pchilik zakaz qildi. Lekin soliqlarini cho'ponlar bermayapti o'zi. Mana sizlarga do'stlar, soliqlar xudo xolasa qo'zi narxida. O'ta arzon bo'ladi. Qidirayotganlar bormidi? Eng qizig'i yosh do'stlar. 2 tish, 4 tish variantlaridan sotuvga chiqdi. Sizlar uchun maxsus qilib topdik do'stlar. Hozirda biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotexdoldagi o'sha mashhur inson. Ko'p obunachilarimiz qidiruvga berardi bu insonni. Qayerdan topsak bo'ladi bu bolani topolmayapmiz. Tanuv deyorishdi. Mana o'sha inson. Assalomu alaykum. Muhammad Roza. Hoji aka. Tellab pishib. Ha, aka, senga mehnatda aka. Boshlab oldingizmi? Xudoga shukr aka. Ey, obunachilarimiz sizni oqtarib. Ha, mana aka. O'ta ko'pchilik so'radi, uka, o'ta ko'pchilik. Bo'ldi aka, mana bayga boshladi aka. Originallarni olib kelishdi aka bizdan. Nima bitta narsa-da, uka. Aha. Ancha cho'qalib qoldingiz. Soliqni zo'rini ham, arashani zo'rlarini ham olib kelardingiz. Aha. Bu safar masalalarni ko'pchilik zakaz qilganda, bitta mart ishini qilasiz. Qo'zi narxida berasiz. Bo'ldi, bo'ldi, hoji aka. Labizni berdik. Berasizmi? Ha, bo'ldi. Erkakcha labiz aka bizda aka. Do'stlar, labizini oldik. Video so'nkalarimizni boshladik. Bularimiz nechta tish? Bular aka 2 yashar 4 tish aka. 2 tish 4 tish. 2 tish, demak, bir marta tuqqan, 2 marta tuqqan. Ha, shunaqa aka. Hammasi soliq. Ha, hammasi soliq aka. Qisir bular aka. Qayerdan olib keldingiz? Bular Qirg'iziston Bishkekdagi aka. Qirg'izistonni Bishkekdan keldi. Boladan ajrabdi bular ha. Ha, bu qisir soliqlar aka bular. Boladan ajragan. Lekin yoshi yosh aka qo'ylardi. Keyin ustasi jasadi ham aka. E'tiborchi ham keyin normalni aka. Mana mana. Metrda olaylikda. Qani metrda tishini ko'rsataylik aka. 4 tish mana. 4 tish qani. To'xta, to'xta, to'xta. Starlomasin. Mana do'stlar. Yerga qo'ydik. Tag'im o'lchaymiz. 85, 75. 75. To'xta, uzunligini ko'rsatamiz. 75. 75 ga 75. Eng kichkinasi asha Farhod aka. Jonovorlar. Ushanchi yana bo'ylarini o'lchaylikchi. Farhod aka, keyin bular aka hammasi bitta odamni qo'y aka. Bitta cho'ponniki. Bir cho'ponniki? Ha, bir cho'ponniki. Rangini qarang o'zim. Jonovor mana aka, tishlar. Bu qani? 2 tish aka. 4 tishga endi o'tibdi. 4 tishga o'tyapti aka. Yerga qo'yamiz. Mana do'stlar, 75. 75 aka mana. Uzunligini ko'rib qo'yaylikda. Uzunligi 80. 80 kilos, deymi? O'g'ali aka, jonivor svetini qo'ylarda aka. Sifatlari a'lo darajada aka. Obunachilaringizga hammasi bitta odamni qo'y aka. E'tiborchini ham qarang, hali bola boqib ham jav urinib ketmagan aka bu qo'ylar. Bola boqib ham o'zini yo'qotmaydi-da Farhod aka. Muhammad Roza degan narsada. Bori ko'rinib turibdi. Bularni boru. Bir siqimdan makka bilan bug'doyni berib, qaynatib, pishirib berib, yigiz bir oy boqib turib, keyin qo'chqor qo'ysizmi? Ha, shunaqa. O'ta go'zal bo'ladi. Janovar. Lekin asosiysi bu qadaladiganing narxida. Yo, narxida, narxida aka. Bo'ylari akashi 30 ta aka buning soni. Soni 30 dollar. Bo'ylari akashi eng past 75 aka. Oldi 80 85gacha bor aka uni qizillar aka mana. Ushlab ko'rsatib qo'yasizlar. Ushlab ko'rsataylik Farhod aka. Ushlab ko'rsatib qo'ying. Mana. To'xta. Suv oydi qarang, jasadni janovar mana aka. Bo'yni o'lchindi. Ayağı tokullayın da. Tohtun, bolla. Koylaçı çağırsın da. Bu ne ki? Tohtu yaptım. Dostlar bana. Bağını korsatsak bana. Dostlar 80 pilus. 80 pilus. Yani uzun yıl görüp koyduğum basıyor bunu. Salkan 90 yabarı yaptı. Yani. Koy var. Bu kadar ya ki boşluğu. Bu kadar ya ki. Zapas. Bana bakkanında Muhammed Roza. Zapas. Bana metre. Jonivorlar aka sifati a'lo darajada. Endi bularga Muhammad Roza narxini bo'laydigan qilib aytib bering endi. Arzon qilib aytiring. Soliq so'raganlar o'ta ham ko'p. Yuklarni ham oldirib aka borini ko'rsatib qo'ydi aka. Junini ham oldirib aka qo'ylar borini ko'rsatib qo'ydi aka. Hali qo'ylar hammasini bitta olib aka. Avgustga qo'chqor boqaman deb qo'chqor qo'shishdan borsa aka. Qo'ylar aka bola berishdi, yorib qo'yadi aka. Jonivorlar nimaga siz yoshda bu aka? Hali 7-8 ta bolasini olishaveradi aka qo'ylar. Bola ber. Nechta bildingiz endi Muhammad Roza? Mana endi ish boshladingiz. Bir oy deganda mana endi chiqaryapsiz syomkani Muhammad Roza.
Narxini arzon qilib aytdi endi. Bularda 30 tasini bir joyga olganga necha puldan berasiz? Aka 30 tasini olsa aka bitta joyga aka 2,400,000 so'mdan kami bor aka. Vahima qilmang. 24 da aka. Tilingizga javob berdingizmi? O'zi narxida beraman dedingizmi? Bu qo'yla aka bersam aka 70 kilo 75 kilo aka. Yo'q, siz bunga solishtirmang. Qo'zi narxida beraman dedingizmi? Bo'ldi aka mana. 2,300,000 so'mdan aka. 2,200 dan berasiz. Dastlabki ham sizning bo'yningizda. Yemoq ichmoqga bir hafta sinovasiz. Mart bo'lsangiz berasiz. 22 dan dastlabki qilib beraman aka. Sizning bo'yningizda. Martlik qilasizmi? O'ylanmasdan. 24 yaxshi bo'ldi Farhod aka. Joningiz sog' bo'lsin. Mana ham bering Muhammad Roza. Hammasini bitta joyga olsa aka. Baraka aka. Berdingizmi 2,200 dan? Baraka aka. Hammasini optimiga aka ko'tarasizga bitta olsin 22 dan bor baraka aka mana. Qo'zichoqlar mana qo'zichoqlar sizda. 2,200 ming so'mdan. Jonivorlarni qarang. Qarang aka tushlarni. Qarang. 4 tish. Asosan 4 tish aka qarang jonivorlar. Qo'yvaring. Aka 22 dan aka ancha-muncha joyda bermaydi aka tutib olsa ham aka. Qo'zini bersin. Qo'zi narxida bo'ldi, o'ta go'zal bo'ldi. Aka mana aytdi-yu aka bitta chiqib tur aka mana yo'lida qilib beraman dedim ergacha labiz aka hammasini bitta joyga yozsin 2,200,000 dan dastlabkasini ham aytgan joyigacha yetkazib beraman aka sog'bulachilar. Yashavar o'g'li bo'l. Barakasini bersin joningiz sog' bo'lsin. Telefon qilsin aka yo'lida qilib aka dastlabkasini qilib 2,200 ikki ol vaksinalarni ham bonusga qilib beraveraman aka. O'zi narxida ikki ol vaksinasigacha ham bonus bo'ladi. Endi Qo'chqor qidirayotdingizmi? Qo'chqordan ham bor-a? Qo'chqordan bor aka. Bundan keyin aka 7 ta arashanimiz bor. Sog'liklar zo'rini boqaman degan aka zo'ri ham bor. Gap yo'q. O'shalarni ko'rsatib qo'yamizmi? Lob chiqamiz aka. Do'stlar, hozirgi sog'liklarga Qo'chqor qilib qo'shib olsangiz ham bo'laveradi. O'zim ish qilyapman. Edilboy arashanni hisoran deganlarga boqsangiz ham bo'ladiganlar. Soni ozgina do'stlar, 6 dona ekan xolos. Bun qaranglar. Lekin o'zlaringiz kiygan sportfellarga baho bermaydilar. Kallalarini qaranglar, jonivorlarni. Kallasi ham o'ta katta narsa. Nechta tish bo'ldi bular? Bular Farhod aka 3tasi 2 yashardan, 3tasi 4 tishdan aka. Demak, 2 tish 4 tish. Rosa boqilgan joyi kelgan bular. Ha, 2 tish 4 tish yosh qo'ydi. Yemog'ini sinadingizmi? Yemog'i chimoq. Kambayimmi? Yegani uchun shu holatda-da Farhod aka. Yemasa bu darajada bo'lmaydi. U qarang, eplavan bo'lmayapti, bu qarang. Quloqni qarang aka, bu jonivor. Bu qarang. Mashalloh, bu qarang. Haqiqiy aka Bishkek parodi, bu qarang jonivor. Mana aka. 4 tishga o'tyapti. 4 tishga o'tyapti. Qo'qaning qo'ydi holatini. Dumbasini qarang. Qo'yib yuboringchi. Yuruvni ko'rsataylikchi. Qo'yib yuboringchi. Jonivor. Turashni boshlayapti. Qo'qaring. Mana aka qo'y. Haqiqiy aka. Tozasini boqaman degan bemalol tavsiya qilavering aka. 6 dona bitta obunachi oladigan aka. Muhammad Ro'zi bitta narsa bor. Qo'chqorda ham originalini qo'shishadi aka. Qo'chqori ham bor aka. Bitta narsa bor. So'mkaga chiqmaganingizga aytdimmi? Bir oy bo'ldi. Bugun narxlar sensatsiya bo'lishi kerak. Tarixda oladigan narx bo'lishi kerak. Qo'llab bering. Siz obunachilaringizga faqat aka. 6 qo'chqorimiz bir joyga olganga necha puldan berasiz? Soliq bilan, Farhod aka. Soliqmi bu? Soliq bilan. Qo'yma, haldan beri qo'chqorda yuribman. Bular aka 2 yashalli soliq aka. Do'stlar, soliq aka. Qo'chqorni damini beradigan bu jonivor. Men qo'chqorni o'ylayapman bular, seriyozni. Bular aka rangini qarang, u odam qarasa aka ko'zni qamashtirib yuboradi aka. Qaranglar do'stlar, sog'liqni uddar ekan. Eng zo'rini nima qilaman deydiganlarga. Ko'kni ham qarang aka, dunyoda yo'q. Do'stlar, Qo'chqorni o'ylayapmanman. Jonivorlar. Ayb deb yurmaysizlar, lekin Qo'chqorga o'xshatdi jonivor. 6 dona aka. Pastiga qaramagan ekanman. Keling obunachilar kuttirmaylik aka. Aka 3 million so'mdan, aka 3.5 million bas aka bizda. 3 million so'mdan aka dastlabkasi ham bepul aka mana. Yetkazib beraman aytgan joyigacha. Muhammad Ro'zi. Telefon qilsa bo'ldi aka. Muhammad Ro'zi. Naqa demay, qarang. Narxda arzon qo'yaman dedingiz. Narxda arzon aka. To'g'rimi? 3.5 milliondan ham aka boshqasi sotmaydi aka. 6 oy ham 3tasi 2 tishdan, 3tasi 4 tishdan aka. Dastlabkasini ham qilib beraman. 2 ol vaksinasi bonus. Eshiting. 200 ming notasi. Yo'q demang, eshiting. 200 ming notasiz. Dastlabkam sizning bo'yningizda. Yemoq, ichmoqiga bir hafta sinovini berasiz. Qo'lda bering. Sotdim aka. 2,800 dan. Sotdim aka. Nech pul bo'lsa ham sotdim aka. Mana siz obunachilaringiz. Jon sog' bo'lsin, kam bo'lmang. Maza qilsin aka, duo qilib boqsin, men xursandman aka. Sog'liqda eng udarlar do'stlar 2,800,000 so'mdan a? 2,800,000. Kami bo'ladimi, oxirimi? Aka dangalona tilni o'qisa o'tib beraman aka mana. Barakasini bersin aka. O'tadigan joyi bor. O'tib ham beraveraman aka. 2,800,000. Siz obunachilaringizga aka. O'tadigan xonasi bor. Jonivorlar qarang. Undan keyin bir hafta yemoq ichmoqini 6 dona aka soni. Bitta obunachingiz aka, bitta qo'chqor aka, yengil xo'jalik bor aka, boqib bemalol zot olsa bo'laveradi aka. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Quloqlari ham uzun. Oyoq qo'li uzun. Yuza qilayotganda bunaqa sog'liq kamdan-kam keladi. Eng zo'rini so'raganlarga
Mana tavsiya qilaman. Aka 2800 ming so'mdan aka hech qatta bermaydi. Men sotdim aka erkakchalarimiz. Lekin telefon qilsa sotildi deyman aka. Sotgan birinchi telefon qilganda ham sotamiz aka. Lekin yana telefon qilsa aka yana olib kelib beramiz aka. Barakasini deydi. Klientlarga aka, eski klientlarga qaytaradi aka. Kam bo'lmaydi. Janoblar. Ilohim do'stlar, hammaga nasib qilsin. Shunaqangi qo'chqor duvaridagi sog'liqlarda boqish. Muhammad Rozi qo'chqorlardan ham bormi? Aka urug'da aka yorvoriyotganlar bor. Xudda mashinaga parlari bor, ko'rsatamiz aka. Otamizmi? Ularni olib chiqaramiz. Barakasini bersin. Muhammad Rozi, Muhammad Rozi, baribir sizda baribir ko'zni quvnatadigani bitta bo'lmasa bo'lmaydi-da. Mana ham qara. Qarasin aka. Munqaringlar kallasin. Jonivorlarni qarang aka. Arashan so'raganlar. Liniyasi qaysilar liniyadan? 80 liniya aka. 80 liniyadan do'stlar. Toza arashan aka. Qo'zi deysizmi buni? Farhod aka, kecha aka shuni aka tishini ochsam qo'ziydi. Ha. Endi hozir videoga chiqaramiz, sababki tish buzib qo'yibdi aka. Mana obunachilarga ko'rsatib qo'ygan aka bitta. Mana aka. Endi tishlashdi. Bitta tishini tushiribdi, bittasi turibdi mana. Shunda yo'q. Ikki tishga endi o'tyapti aka mana. Hali to'ldirgan yo'q aka. Mana tish buzdir aka. Qo'zidan do'stlar, mana endi qo'zidan chiqdi mana. Tishini bittasini tushirib. Jonivor aka, g'udani qarang, jonivor. Orqa oyog'i kengligini qaranglar. Dumbani razrezlarini joy-joydaligini qaranglar. Tikiligini qaranglar, qo'zini. Bu quloqdi yo'q, aka. Bitta yuruvini ko'rsating. Bu nimalarini ko'rsating-da, aka, yaqinroqdan, aka, munqaring. Popillarini deysizmi? Munqaring, aka. Mana manaqida ham, aka, munqaring. Oldini qarang, Farhod aka, qo'chqorimizni. Munqaring, jonivor. Bitta yuruvini ko'rsating, Muhammad o'zi. Bu aka, haqiqiy akali, odamdan qo'rqmaydi ham bu, Farhod aka, munqaring, paxotkalarni. Odamga mehr bergan ekan-da, jonivor. Jonivor aka, haqiqiy aka, qo'yga qo'shib bolasini olaman degan obunachilaringizga bemalol tavsiya qiling aka bu qo'chqorda aka. Urug'liqqa aka endi aka bu aka 200 kilo tepasiga chiqib ketadi aka. Qo'shib olamiz Muhammad Rozi. 200 kilo tepasiga chiqib ketadi bu Farhod aka endi aka. Xudo xolasa. Munqaring jonivordi. Yechib bildingiz Muhammad Rozi buni. Siz obunachilaringizga aka 600 dollar qilib beraman aka. 600 dollar. 600 dollar dastavkasini ham aytgan joyigacha qilib yetkazib beraman aka. Dastavkasini ham qilib yetkazib beraman. Tongga 30-chi mavsum. Qo'chqorni ko'rsating aka mana har tomonlama aka. Barakasini bersanglar. Qo'chqor o'ta ham toza narsa aka. Birorta joyda aka. Bu joyni kanalimizga trak tashlaydi. Birorta joyda aka petno metnosi yo'q aka. Hamma yo'q aka bu qarang. Assalomu alaykum. Haqiqatan. Garbanosti kallani ham qarang aka. Toza. Boqaman deydiganlarga tuyoqlarga aytib boringlar, iligini, baqovatligini ko'ringlar jonivor. Novosta oyog'iga novosta beraman. Aka bundan tushgan bola ham aka hasil bola bermaydi aka. Xudo endi ikki tish bo'ldi aka. 600 dollarga berasiz buni. 600 dollar aka, u 1000, 1.5 ming bo'lsa aka. Egasini qo'liga tushib qolsa aka 1000 dollar, 1.5 ming dollar yuboradi aka. Bizga kelgan aka bizdan olib foydalanishsin, men xursandman aka. Besh qo'lda bunday qilmaymiz-da Farhod aka. Kelgan bahosiga ozgina qo'yib turib aytaveramiz. Bu narsa kelib qoldi-ku. Mincha qo'yib yuboraylik demaymiz Farhod aka. Ozginaga ko'pidan baraka qolsin. Bizdan olib u qo'ydi. Qo'yga qo'shib bolasini olib ko'paytirsa yana keladi o'sha odam aka. Oqtarib. To'ppa to'g'ri. To'ppa to'g'ri. Asi boladan olavdim deydi aka, ishqiboz bo'lib aka. Keladi yana xudo xolasa aka. Obunachilar. Bo'ynidan yechvoring-chi, Muhammad Rozi. Bo'ynidan yechvorib qo'yib yuboring. Jonivorni qarang. Bo'ynidan yech, shuni qo'yib yuboring. O'ta ham aka ko'rkam narsa aka. Katta qo'yib yuboring ashaqqa. Mana aka. Katta mana jonivor. Haqiqiy aka lyubitellariga, qo'chqorni lyubitellariga aka. Ana bo'lmasan do'stlar, qo'chqor ishqiboziga, mana sizlarga. Haqiqiy ishqiboz bo'larki, tomosha qilib o'tiradi. Biror joyda petnos yo'q. Qo'chqor o'ta ham tekis narsa aka. Rangi ham toza ekanda jonivorni. Balakasini bersin. O'ta go'zal. Yuruvini qarang, jonivorni yuruvini. Muhammad Rozi, bundan keyin aka bitta 8 oyliksi ham buni ham ko'rsataman aka, ena bola bilan yonida. Yo'g'i? Ha. Olib chiqamiz. Balakasini bersin. Olib chiqaramiz bo'lmasan. Do'stlar, masharashanlarga o'zlaringiz baho beringlarchi, mana ena bola. Bolasi necha oylik dedingiz? Bolasi 3 oylik aka. Bolasi 3 oylik. Bunisichi? Bunisi 8 oylik. Qo'chqor, ikkala bolasi ham qo'chqor. Jonavar. Buni bolasi emas uni, boshqa u. Qo'chqorcha. Bu boshqasini bolasi? U boshqa u aka u. Qaranglar, qo'chqor dedi. Yungiga yetib boringlar, simjun jonavar. Bolani ham berib yuboribdi-da jonavar. Mana enasiga ham baho beringlar, o'ta go'zal. Bir uy olaman deydiganlarga Muhammad Rozi. Originalida, originali. Bir odam boqqan ekan-da buni. Ha, bir odam boqqan aka, u zo'r aka, 3 dona aka, lekin 10 tani o'rnini bosaveradi deydi-ku, hoca aka. Qo'nini qarang, chiroyligini, qo'nini qarang. Mashalloh, do'stlar, hammaga nasib qilsin. Qo'chqor aka, buni 2 yashar emasmi Farhod aka? Qo'zi deyapsizmi 8 oylik? Qo'zi bu, jonivor. Topshirib ko'rsatib beraman aka, tishini ochib. Jonivor yuruvi ham boshqa ekanmi, ha? Ha, bu aka. Otga o'xshab yuradi-da aka. Qarang aka, bitta yurishni qarang aka. Faqatgani qarang. Muhammad Rozi, nech puldingiz bularni? Bitta ushlab ko'rsating aka mashinani. Voy, jonivor. Voy, ke jonivor.
Bir de görsel o zeyni canım o. Kani? Kani? Bu kadar iyi. Kuzucak. Kuzucak hali. Bu dümbe ne? Bir de görseltin farkı teke dümbe caylaşıyordu ya. Bu kadar iyi. Bakın bunu torsan değil de bunu. Aldı keti bir hal eke bu kadar iyi. Topa doğru. Torsan değil de bunu. Aldı keti bir hal eke. Bu kadar iyi. Kuş kordu. Canım abi. Rengini kadar iyi. Yakın naberi intip de farkı teke. Bu kadar iyi. Al tuşu ne çıkan mı? Karım tamamı. Canım. Kalla ne yapar ne yapar burada? Muhammed Rozan etmediğimiz bunu. Bu koç kardı. Ha ne kötü bu hala yok ki. İş kovazı ki satamız ki. Fakat uzumuzda bu sonunda mıyız ki? Lakin ki satmasına bakıyor diyor ki. Şuna kadar yiğidi canavar koydan koyan narsalarda ki maç tozalıydı ki. Koy varın. Bu kadar yani ki. Ne çıplıyımız yani Muhammed Rozan? Yürüdü kadar yani ki canavar. Uzun başı kötü oluyor yürüdü. Kellerini götürdü. Çoğunluğa genge ne çıplıyoruz? Doğunluğa genge ne çıplıyoruz Muhammed Rozan? Ake yine bolanı ake. Yine bolanı. Bolası ne görüyorsunuz? Dadı lüppu genge ki. Yine bolan 5 milyon ge etken cahaya geçeceğiz. Destep kekı vereme. Koç kardım aile ake 5 milyon dumak çiğdim. Siz abunatçılarınız ki törü yarım ge vereme ake. Koç kard törü yarım milyon? Törü yarım milyon ge vereme. Yine bolan 5 milyon ge vereme ake. Yine bolanı 5 milyon ge. 2 milyon. Lekin hammasi arashan aka. Tozasini boqaman deganga aka. Eng zo'rini boqaman deydiganlarga maxsus variantlarda na Muhammad Roza. Aha. Siz bu tovonga yugurvorsizmi? Qo'ylar tekizligiga ahamiyat bering aka, jonivorlar aka. Yo'q, bunaqa soliq chiqqan yo'q anchadan. Qo'zini ham qulog'ini qaraydi. O'zi hamma tomonlama zo'r. Asosiysi narxidan Muhammad Roza. Narxidan. Narxini zo'r qilib bersiz ketdi. Bunaqasi kamdan kam keladi, xaridori ham ko'p bo'ladi. Qo'yga ham ahamiyat berasizda, Farhod aka qo'yga. 3 dona da bunu sonra köp basın ki. Yarım koyga ahamiyat vermezsen de meyye ahamiyat veri alışadı. Ozu koy, ozu yapırıp durup ki biz yapırışın. Ana. Yine bunlar canavarlar hadimem kemiydi. Lekin bu da ağalese kelişe diyon cahaya bağır mı? Kelişe diyon cahaya bağır. Telefon kılışırsan ki bu telefonu telefon kıyan adam işi biterdi ki. Telefon kıyan adam işi biterdi. Pülü bağır mı? Yok mu koy veremem ki. Canısı sağ olasın kemmanı. Yine Muhammed Rozu ülkemizde koruları katta deydiganlar ki. Esnat koyalık. Bir ay oldu da çıkma yani gem. Ne? Manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani. Devo tekstilini aldı da. Devo alakaya çıkıyor aslında.